Arzon narxda kvartira so'ralgan mijozlar uchun Urganch shahrida ikki xonali kvartiramiz sotib chiqdi. Narxi 250 ming so'm, 60 metr kvadrat, 100% puli. Obunachilar, xohlasangiz yetmaydi variant bo'lsa, buni xohlasangiz naqd puli. Lokatsiyada yana Koreziya House qurgan дом joylashgan ekan. Ney tomoni transport kolleji, hozirgi kunda yuridik kollejini bolalar o'yingohlari, obunachilarimiz. Ney tomonlari avtoparkovka, tum zo'r yerda joylashgan ekan. Bu tomon yana Foyazi mahallasi. Tashqi muhitlarga o'sha liftlarimiz ishlab turibdi. Esa ichallar bilan обзор etsak, bu podъезд 5 podyezddan iborat ekan, 3 yo'lakda joylashgan ekan xonadonimiz. Zudlik bilan shoshilamiz, obunachilar. Variant ham bor, yetmanni 1,5 durib variant ham. Оформление qilib beriladi. 250 million menimcha uning narxida yo'q. Esa ichallar bilan tomosha qilsangizlar. Obunachilar, liftlarimiz ishlab turibdi. Podyezddan ham kengligini ko'rishlar mumkin. O'ng tarafda ikkita xonadon, chap tarafda ikki xonadon. Движение datchiklar qo'yilgan, oyoqlar munavvar. Chap tarafdagi xonadon ikki xonali sotib chiqqan. Bu yerimiz yana hojatxonamiz, oshxonamiz bo'ladi. Oshxonamizda balkona ega. Yine. Kalizi House qurgan дом larimiz narigi Elite House. Foyazi bu tomimiz yuridik kollej, ilgari transport kolleji edi. Hammani qulay. Дом imizni orqa qismida Rossiya buyum bozor joylashgan ekan, obunachilar. 60 metr kvadrat, narxini aytib o'tiramiz. 250 million so'm, obunachilar. Bundan ham qaytaradi. Xohlasangiz kredit qiling, xohlasangiz naqd pul. Agar yetmasa, 50 million, 60 million pulingiz yetmasa, bemalol takka qo'yib berilaveradi. Bu mehmonxonamiz. Санузел ingiz bo'ladi, санузел paxsasi bu yerda olingan. Berimsini спальня miz yana. Gap turibdi, kanalizatsiya sistemalari. Menimcha 60 metr kvadratni 250 millionni bo'lsangiz 4 million 160 dan tushadi. Zo'r baho, telefonlar aytamiz: 88 510 30 000 aloqa chiqasiz или 88 601 70 70 aloqa chiqasiz. Variant bo'lsa ham bo'laveradi, kvartirami или avtomashina bo'lsa ham variant qilsa bo'ladi. Sog' bo'ling, obunachilar.